ishonch hayotingizda juda ham katta o'zgarishlar olib kelishini siz tasavvur ham qila olmaysiz. Men bugun sizlarga bo'lgan voqeani gapirib bermoqchiman. Dekabr oyining oxirida edi, adashmasam, Qirg'izistondan bir er-xotin keluvdi qabulimga. 3 yil bo'lganda turmush qurganiga, ular o'sha meni YouTubedan, Instagramdan ko'rib, kuzatib, ixlos qilib kelgan ekan. O'tirib gaplashganimizdan keyin men aytdim, "Mana shunaqa tekshiruvlar qilaman. Aniq chuqur tekshiruv qilib, keyin lecheniya boshlayman. Shunga qarab keyin ko'ramiz" deb aytdim. O'ziga kirib chiqib yurgan vaqtim er-xotinning o'sha koridordagi boshqa patsientlar bilan gaplashganiga ko'zim tushgandi. Men o'yladim, ular уже analiz tekshiruvlardan o'tyapti deb o'yladim. Shu bilan keyin boshqa qabulimga kelgan odamlarni ko'rib, ular vashi hayolimdan ham ko'tarilgandi. Yaqinda shu er-xotin Qirg'izistonda yana qabulimga kelib, "Dilnoz opa, biz sizga 5 oy oldin kelgandik, agar eslagan bo'lsangiz, biza o'sha vaqtda siz mana shunaqa tekshiruvdan o'tasiz deganingizda qanaqadir ishonchsizlik yoki qanaqadir xohish bo'lmagani uchun biza topshirmay ketib qolgandik. Lekin o'sha Gulbahor opa bilan qilgan intervyuzni ko'rib, yana qanaqadir sizga bo'lgan ishonchim ortdimi, bilmayman, xohishim bo'ldimi. Erimga aytdim, nima qilsa ham Toshkentga olib borasiz. Men Dilnoz opam hamma aytgan tekshiruvlardan o'taman. Siz ham o'tasiz, men ham o'taman va shunga qarab biz natijani ko'ramiz. Men qandaydir Dilnoz opamga yuragim meni quvvatdi. Boshqa doktorlarga bormayman deb atayin sizga keldim deb eslatganlarda keyin esimga tushdi. Keyin уже aytdim, ya'ni o'sha eski tekshiruvlarni hammasini tushuntirdim. Mana shu tekshiruvlardan o'tasizlar dedim. Shunga qarab keyin lecheniya qilamiz dedim. Lekin lecheniya qilayotganimda har doim Toshkentda yonimda bo'lishingiz kerak. Chunki siz Qirg'izistondasiz, men qiynalaman. Oldimda bo'lib turasiz 1-2 oy. Agar hammasi yaxshi bo'lsa, keyin Qirg'izistonga ketishinglar mumkin deb hamma tekshiruvlarni boshladik, lecheniyalarni boshladik. Ishonasizmi, 2-oyi o'zida mana shu ayol homilador bo'ldi. Ikkalamiz ham to'g'risi umuman ishonmagandik. Telefon qilib, "Dilnoz opa, hayzim kelmayapti. Hayz kelganda 2-kun oldimga kelasiz deb aytdingiz. Lekin kelmayapti. Test qilsam 2ta polasa chiqyapti, 2ta qizil chiziqcha chiqyapti. Yuragim siqilib, umuman hech kimga aytmay turibman, qo'rqyapman. Shunga nima qilay, oldingizga boraymi?" deb chaqirdim. Oldimga keldi, xigich topshirdi, uzi qildik. Uzida mittagina mo'jizani ko'rib, shunaqa xursand bo'ldim. Shunda mana shu bemorning gapi esimda qoldi. "Dilnoz opa, har doim bitta narsaga ixlos qilsangiz, agar ishonch bo'lsa sizda, albatta siz unga narsaga erishar ekansiz. Men sizga birinchi kelganimda o'sha koridordagi boshqa patsientlar bilan, boshqa doktorda qabulga kelgan patsientlar bilan gaplashganimda qanaqadir o'zimda ishonchsizlik, qanaqadir xohish birdaniga tushib ketgani uchun topshirmagandim. Siz aytganingizni qilmay ketib qoldim. Lekin siz o'sha har doim YouTubedan, Instagramdan kuzatib yurganim uchunmi yoki o'zimga yaqin olganim uchunmi yoki ishonch, menda juda ham kuchli ishonch bo'lgani uchunmi, menimcha mana shu narsaga biz tezroq erishdik. Agar men sizga o'sha 5 oy oldin kelganimda, siz aytganingizni hammasini qilganimizda, может o'sha vaqtda ham tez homilador bo'lishi mumkin edi deb yig'ladilar. Shu vaqtda, shunaqa vaqtlari juda ham xursand bo'lib ketaman. Har bitta qabulimga kelmoqchi bo'lgan oilalar yoki men bilan birga ishlayotgan oilalar yoki boshqa kimgadir ko'nglingiz tortib o'sha insonga borib davo topmoqchi bo'lsangiz, siz har doim oldin o'zingizdan so'rab ko'ring, men bu insonga ishonamanmi, yo'qmi? Agar o'zingizda shunaqa kuchli, katta ishonchni his qilsangiz, albatta o'sha inson bilan ishlashingiz kerak. Mayli u oddiy odam bo'lsin, mayli u katta professor bo'lsin, mayli u oddiy qanaqadir boshqa millat vakili bo'lsin, kim bilan ishlashingizdan qat'iy nazar, kimga qanaqadir ixlos qo'ysangiz, siz albatta o'zingiz xohlagan natijaga erishasiz. Chunki men bu narsani ko'p patsientlarni kuzataman. Men patsient bilan gaplashib o'tirganimda nigohidan bittada bilaman, menga ishonyaptimi, yo'qmi. Agar siz biror ish boshlamoqchi bo'lsangiz, lekin unda shubha, ishonchsizlik bo'lsa, siz u ishni boshlamang. Shunchaki o'sha keladigan vaqtini kutishingiz kerak. Shunda hammasi zo'r bo'ladi.